Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'konimizdan uyga xo'jalikka olib ishlatsa bo'ladigan 3 xil svarchni apparatlarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun skidka narxlarda, arzon narxlarda dastavkalari bilan qilib beramiz. Birinchi o'rinda Impuls brendiga tegishli 300 amperlik elektrod eritishga mo'ljallangan svarchni apparatimiz. Apparatimiz to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan, invertersiz pastoylarga ishlamaydi, lekin shunda ham 180-190 gacha toklaring tushib ketadigan bo'lsa, bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimiz professionalning hamda uyga xo'jalikka olib ishlatsa bo'ladigan variantlarda o'zini ichidan komplekt derjaklari, massa kabellari, maskalari hamda cho'tkalari, bolg'achalari kelib chiqadi. Apparatimizning narxi 1.300.000 so'mdan qilib beramiz. Agarda kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsalaring, kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Ikkinchi o'rinda ZX7 225 amperlik svarchni apparatimiz. Apparatimizning nomi shunaqa bo'ladi. O'zini tablolarida amperajlarini hamda voltlarini bemalol legrovka qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimiz 3 bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan, faqatgina uyga, xo'jalikka bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimizning narxi 800.000 so'mdan chiqadi. Apparatimizni obunachilarimiz uchun kelishtirib qilib beramiz. Endi mini svarchni apparatimiz, bu mini svarchni apparatimiz kichkina bo'lishiga qaramasdan inverterli variantlarda hamda 250 amperlik variantlarda bo'ladi. Bundan amperajlari, buni amperi baland bo'ladi hamda ish berish jarayonlari kuchli bo'ladi. Pastoylarga, uyga xo'jalikka olib ishlatsalaring juda ham ish beradi. Apparatimiz 150-140 volt tokda ham bemalol ishlab beraveradi. Ichidagi platalari qalin bo'ladi. Uchlikkacha elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan. Apparatimizning ichidan derjaklari, massa kabellari, cho'tkalari hamda bolg'achalari kelib chiqadi. Shunaqa svarchni apparatlardan kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz berishlari mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarimiz mutlaqo tekin bo'ladi. Shu aytib o'tib ketganimizdek, kanalimiz podpischilari uchun eng arzon narxlarda qilib beramiz. Agarda kelib xarid qilaman degan akalarimiz uchun manzilimiz Qo'qon shahrida, Navoiy massiv, Malina svetoforini yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar, arzon narxlarda